Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Farhotus kanalining ashaddiy obunachilari, qo'zishqibozlari, qo'chqorishqibozlar. Do'stlar, bugungi videomizda shu syomkaga chiqarmasdan 200 ta, 300 ta, 400 ta qo'zini sotib olgan Qirg'izistondan optim olib kelib tarqatadigan Sabriddin do'stimizni qoralariga yetib keldik. Do'stlar, bugungi videomizda ayiq xijolat, o'ta beli yo'g'on, iligi to'la Enasini to'yib yemgan, orqa oyoqlari keng, beli tekis. Bita qilib aytganda maza qilib o'qiydigan qo'zlarimiz yetib ketdi. Munqarilar ayiqligini. Sabridan bo'lmisiz? Sizmisiz? O'z yaxshimisiz? Sanjoningiz sog'mi? O'zim men bo'lman, siz o'z yo'qsiz. Men bo'lman, nechta sotib yubordingiz? O'zingiz insof bilan ayting mana. Qancha ketdi? Yana kecha kun 400 ta, 450 ta tushdi. Hozir mana shu xilini o'zini to'g'risiz obunachi degizga bekitib qo'ydim. Adem, ichkarida qoram borki, buni buzmadim, zo'rlarni buzmadim. Barakasini bersin. Men 400 ta, 300 ta desam, 800 ta degani vijdon pijdon yo'q. Vey! Siz kelgansiz, sotildi yopildi mana. Endi 3 ta, 4 ta furda limiti borlar, olotsa, bo'tsa yopildi, o'tmaydi. Endi bitta narsa. Aybiz yuvgani narxini o'tib berasiz, eski narxda berasiz. Endan arzon qilib beraman. Jon sog' bo'lsin. Mungan endi mana. Barakasini bersin, sirojdan. Hammat, bitta aybimiz bor, tarozimiz to'g'risi. Ma'lum qaranglar. Barakasini bersin. Tarozimiz buzilib qoldi, deng. Mana mashq o'zini 65 kilo tepasida. Inshaalloh. Do'stlar, o'zi Qirg'izistonda bu 70 kiloga yaqin bo'lsa kerak, adashmasa. Shunaqa, shunaqa. Kilolardan 3 kun og'da qolib ketgan, 3 kun yana tamojnida qolgan. Mana mashq o'zim qilib ushlangan yo'q. Ichidan tortsa ajrasi chiqaveradi. Mana o'zidan badanni ushlab ko'ring o'zingiz. 5-6 kilo besh yo'qotgan. Necha oylik endi bular sabrida? Bular oldi 7 oylik o'zilar. 6 7 oymi oldi? 7 oylik oldi 7. Cho'pon ham shetda. Cho'pon ham shetda. Cho'pon ham shetda. Uyimda turibdi. O'zlar 6 oylik, 7 oylik. Lekin mana va chiqarilayotgan 8 oylik qo'zilar bilan 9 oylik qo'chqorlar bilan yonma-yon qiladigan bo'lsalar, Zakosop aka. Shpagatini ochoradi qo'zilarni. Qo'zilar bexijolardan ketdi. Nega 10 oylik ham solishtirsa? 10 oylik ham. 10 oylik qo'zlarimiz bor, shuni olib chiqib ko'rsatam, 11 oyligi bor. 10 oylik. Aslida bitta olib chiqib qo'shib yuboring. Olib chiqing. Olib chiqing, bitta 10 oylik qo'zini olib chiqib qo'shib yuboring. 10 oylik emas, bitta 2 yashar qo'shib qo'ying. Qani? Olib chiqing. Do'stlar, haqiqatda ayig'ini boqaman deydiganlarga, mana sizlarga ayig'idan. Hozir bu Qirg'izistonning qatidan o'tdi. Jallobodda qo'zlar. Jallobodda. Hozir ekamiz Qirg'izistonning mehmonmidi? Eshitib turgan, so'rashgan. Cho'pon o'zlar. Chunki ayni uyga boraman, o'zim uyimda yotaman, to'g'risi? Ha, ha, ha. Ag'am bizga olib kelib, o'zini xolis xizmat bu qo'y. O'shaning uchun ikkita qo'yim bor dedimi? Bu endi qo'shilib qolyapti. Barakasini bersin, joni sog'. Xolisini sotib beryapsiz, xolos. Akalar Qirg'izistondan olganda qolaverar ekansizlar, demak. Keladi, egasini qo'lisha baraka qilaveradi. Ana, qiramo, cho'pondan olis, maza qilib. Endi bizdan yordam YouTube'ga qo'yib beryapsiz, xolos. Akalar keladigan bo'lsalaringiz, Qirg'izistonlik akamiz o'zlari ham shetda ekanlar, o'zlarini qo'lini qilsa baraka qilaverasizlar. Mana ikki tish qo'chqor. Muqarilar. Ikki tish qo'chqor, muqarilar. Hozir o'sha ikki tish qo'chqorni oldiga qo'shaveramiz. Qo'shing, bo'g'ib qo'ydilaringizda. Ha, bo'g'ib qo'y, tortilganda bo'g'ib qo'ying dedi. Mana akalar, qaranglar, ikki tish qo'chqor o'zlarida oldiga kiryapti. Haydi, haydi oylar. Bir xil. Ikkovini yonma-yon qilib ushlasangizdan bo'lar ko'zlar. O'zi qo'zi yo'qolib ketdi, ikki tish qo'chqor. Ha, oraga kirib kelsangiz yo'qolib ketadi. Xijolat deb qolar. Kattalik qildi, peshlik qo'yadi. Jigarim, yemoq ichmoq qanaqa ekan? Bir hafta, ikki haftasidan olishadi, zo'r. Sinov bor. Ko'rmaysizmi, qilib berdik, qildik. Aha. Hamma yo'g'i bo'lgan. Bexijolat sinov olishaveradi. Yuqoringlar akalar, qo'zilarni bunaqasi do'stlar. O'tgan yillar ko'k qo'z, biz yo'qotmaydik, ko'k qo'z olib kelganmiz, 3 ta, 5 ta, 6 ta ko'k kelgan. Xuddi o'sha partiyangizdan. Kam bo'lmang, tanjoningiz sog' bo'lsin. Endi do'stlar, tamojni ochilsa keladi endi bunaqa qo'zlarimiz. Bunaqa qo'zlarni abezga solgani ham. Mashalloh, ko'z tegmasin. Sabridan. Metr qani? Metrimiz olib kelyapti. Bir marta eshitgandan bir marta ko'rgan yaxshi dedi-yu. Bir qator shuni. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rsatamiz. Qo'y bastini o'lchab qo'ysa yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Olib kelinglar metrda. Qirg'izistonlik qo'chqorni egasi ham o'zi shetda akalar. Yana takrorlaymiz. Kelib, o'zini qo'lini qisib baraka qilaverasizlar. Xolisona o'rtada xizmat deyaptilar, mana ketdi. Yerga qo'yildi. 80, akalar 80. Qo'chqorlar 80. Qani? 85, 80 hisoblashaversin. Jumla hisoblash. Soni nechta o'zi buni? Bata 70 bosh. 70 ta. 70 tasini bir joyga olishsa nechta pulni berasiz?
Bunlardaki o 33'den kaversek olur mı? 3 milyon 300 bin simden. Lekin 2 yaşa qoydan baqıvat. Sosiy ko'rish olar. Ot beramiz. Menga ot beramiz. Sabrdan. 32'den kaversek olur mı? Kelashtirib. Dadil manaqa mujuli mardlik qilinchi 800 ta qo'y sotgan odam. Bo'ldi mana. Bo'lib yana 31 da mana. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz O'zbekiston. Dastlabki xizmatlari bu. 3 million 100 ming so'mdan. Yo, men to'g'ri qo'zilaram. Bu kallalarga e'tibor bering. O'zingiz bir nima? 2 yashar qo'yga sochib beraveradi. Yo, qo'zilaringizni yomonladimmi? Yo, qo'ymayman. Yo, yomonladimmi? Yo, yo. Birorta aybi bor ekan dedimmi? Deganim yo'q. Qo'zilaringizni qo'zilarimiz. Qo'zilar udar. Haqiqatan qo'zilish kerak. Mana shular 65 kilodan kam emas, do'q olasa. Barakasini bersin. Men qarang, bunisini ham ko'rdingmi? Qarang mana. Sabridan necha kilo kelsa ham barakasini bersin. Oradan shu ko'rinaveradi, qarang mana. Munaqa deyman. Bir xilda emas. Yo'g'onligi yaxshi aytdim. Aralashasizmi, aralashmaysizmi? Pishdingizmi siz ham? Qo'lni bering. O'zingiz gapiring. Bir oyog'imda katta qo'z qo'yganmiz 3 milliondan. Ha. U ham bir kunda tugangan. U ham bir kunda tugansa 3 milliondan sotdik. Hammasini olsa. Hammasi bir joyga bo'lsa. Joningiz sog' bo'lsin. Telefon qiladigan bo'lsa, hammasini olsang, xayri bo'ladimi? Kelishamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Mana badallarni o'rtacha ro'ni. Erkakcha suvda manaqa bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. 3 milliondan qo'yganmiz. Bunday katta qo'zini. Joningiz sog' bo'lsin. O'zi bunaqasi endi qachon keladi, xudo xolisa qachon emas. Maza qilib o'q hisobunachilaringiz. 24 kuni dedimmi? Ha. 24 kuni ochiladi deyilgan gapi bor. Inshaalloh 24 da ochilsin. Endi avvalo davlat to'zi biladi qachon ochishini. Ochilsin deb duo qilamiz, xalq ham duo qilsin. Ishingiz kelsin. Ana qo'zlar qarang, hojaga. Qarang, qulavoring. Qo'shib qo'yaram shuni ichida. Yo'q, yo'q, ajratib qo'ydim. Qo'ysangiz. Toshdingina dalidan. Mana alakasini bersin. Sabrini tayoq tashlaymiz. Ketaveradi. O'pdimda. Ketaveradi. 10 ta o'tsa ham ketaveradi. 10 ta olib tayoq tashlasa. Lekin qo'lim bilan ushlasa, chiq, raisi ko'proq olib qoladi. Bitta tersa. Bunidan ajratib bersak 2 million 800 ming ajratib beramiz o'zimiz. 10 ta ajratib beramiz. 15 ta ajratib beraylik. Ha. 2 million 800 ming 15 ta ajratib beramiz. Agar qo'shilsa, 20 ta olsa 3 million 200 mingdan tanlab olsin. Ha, 20 ta tanlab olaradi. 10 ta tanlab olsa bera olmay qolamiz. Gap yo'q. 20 ta olsa 20 ta tanlab olsin bera olamiz. Ha, unaqalar ketaveradi. Ketaveradi, ketaveradi. Ichidan ichida ketaveradi. Lekin tushligi ko'p buning ichida. Chunki unaqalari 150 ta deb qo'ysoni. Ha. Batta 70 ta maydasini adini patiq ajratib qo'yganmiz. 3 ga bo'lib qo'yganmiz. Kam bo'lmaydi. Barakasini bersin. Umringiz uzoq bo'lsin. Hozir bundan keyin ukalarga ko'rsatamiz. Keyin 2 yashar o'tgan qo'llarimizni ulardan ko'rsatamiz. Gap yo'q. Bo'lsa bular ham boramiz. O'sha 5 partiya qo'yimiz bor-da. Gap yo'q. Do'stlar, mana endi keyingi partiyalari puli yengilroqlari. Hozir bularni barakasi do'stlar, bitta cho'ponniki, bitta odamniki, lekin bo'yini bo'yiga, oyini oyiga qilib ajratib bo'lgan. Oydod, mashalloh. Do'stimasi. Hammasini tumshug'i ko'm-ko'k bo'lib beda ekanlarsini tiqib, beda yiyap, jonivorlar. Endi bularimizning yosh oyligi qanaqa? Bular ham o'sha anikilarda. Oy boshi, oy oxiri. Mana shunaqa. Oyni boshi, oyni oxiri deydi. Bular ham do'stlar o'sha 8 oylik. Bitta soni nechta edi, to'g'risi bilmayman. Ukam bilarlar qo'ysan. Ukam ko'rsatdi, olib chiqib ketib qolishdi. Harakasini bersin. Do'stlar, hozir guvohi bo'ldik. O'zimizni shu davlatchilik ishlatgan akalarimizga 2 so'mga olishdi. Ha, berishdi. Sotishdi, hozir o'shini olib ketdilar. Endi qarang, sabridan. Taxmin aytaylik, bir 60 ta bormi? Ha, shunaqa 50 ta ham hisoblashaversan. 50 plus minus. 50 ta hisoblashsa. 50 ta plus minusida. Hammasi qo'chqor. Yemoq-ichmoq sinovdan o'tdi. Behijolat. Muqaddinda bu belini yo'g'onligini qaranglar, qo'zini muqaddinda har bittasini belini yo'g'onligini bitta ko'rsatib qo'ydim, muqaddinda. Muqaddinda tevadan avval ko'rsatdim. Faqat belini yo'g'onlik emas, muqaddinda. Belini yo'g'onligini bitta har deb qo'yasiz. Kallani qani yo'g'onligi, muqaddinda. Kallani ham jon. Muqaddinda yo'g'onlik. Cho'sta emasin. O'ta go'zal. Etini xolis o'zi uchun hozir 2 so'mga sotdi. O'shanda naq qo'y. Jonivorlar, o'zi yem ko'rmagan ha, sabr qiling. Yo'q, yem yemagan. Yem yemasdan shunchalik. Akalar, agar yem yedigan bo'lsa bilqillab ketadi deydi-ku, sizlarda nima deydi? Bizda bilqillab ketadi, semirib ketadi, oqib ketadi. Xullas, har tomonlama qo'zlar, kuchli qo'zlar. O'zi ko'rgan odam ham bittada biladi. Anchadan beri bunaqa kuchlisini so'mcha qilganimiz yo'q edi. Xudo xolasa, kepti mana. Cho'poni bilan kelgan asosiysi. Kelib savdo qila olasiz. Qirg'izistonlik akamizning qo'lini ushlab barakasini qilaverasizlar. Sabrini. Hali Qirg'iziston yopib chiqib yotmayman o'zi. Chetda o'zi. Ostangina, chetdagi savdo qila olasiz. Sog' bo'lsin, kam bo'lmang. Endi qarang, sabrida. Bularni kilolari taxminan necha kilo atrofida? Bular ana 60 kilo, 50 kilo hisoblashaversan, plus minus. 55 kilo, 55 kilo. 60 kiloligi ham bor, 55 kiloligi ham bor, 50 kiloligi ham bor,
Endi bitta ikkita 50 kiloni pastida bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q. Mana hammasi 50 ni tepasida, taxminan. Endi bitta narsada sabrini 6 kun deylik, 6 kunni ichida bir marta ovqatlansangiz nima bo'ladi? 3 kun Qirg'izistonda, 3 kun tamojniyda qolib ketgan ekanlar. Mana pul salam olib kelyaptilar mana. Yolg'on bo'lmasin. Qo'lida pul bilan. Mana qani berib sotib pul olib kelyaptilar. Nech pulga beramiz endi buni? Bularni akalarni narx aytmay qo'y, 200 ming ot bersak bo'ladi, 3 million narigilar qo'yamiz, bular 200 ming ot beramiz. 2 million 800 dan deyapsiz-da? 2 million 800 dan. 2 million 800 ming so'mdan, do'stlar. Lekin bular ham yo'qoldi. Hammasini bir joyga olganga. Sirojida? O'zi o'tadimi? Ha, o'zi o'tadimi? Qancha o'tasiz? Yomondan aytmadim. Yo, yomon demayapman. 50 ming ot beraman, o'g'lanchilaringiz mana ketdi. 250 mingdan kam. Mana kichinasini ham ko'ringda mana, mana shu. Shundani iligini, baquvvatligini, belini, yo'g'onligiga ahamiyat berdi do'stlar. Sirojida 50 o'tdi, 50 27 danmi? 300 mingdan kam. 2 million 700 mingdan hali. Sirojida 2 million 700 mingdan qo'yardi. Bo'ldi, o'g'lanchilaringizga. Kam gapga. Dastakasini ham pul bo'lsa. Bo'ldi, O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Joningiz sog' bo'lsin. Bittasini ham qilib beramiz. Qo'chqorga javob qilamiz. Barakasini bersin. Qo'chqor zo'r ekan, qo'zlar ham zo'r ekan. Endi haligi narsani ham aytib qo'yaylik-da. Sabrini. Hozir buni ichida masalan, soni nechta edi? Soni siz bilar ekansiz. 50 plus minus. 52 ta emas, 50 ta to'g'ri aytibsiz. Qarang. Sirojida. Haligi narsalarni aytib qo'yish kerak. Chumochilik bo'lmaydi-da sabridan. To'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi anaqa. Kelib turib ichidan 2 dona olib tanlab olaman deydiganlar ham bo'lyapti-da. Vey. 27 dan chiqargansan-u deydi-da. Bu narsa bor narsa-da. Bularga 100 mingdan qo'sh, tanlab olishaversin. 2 million 800 dan tanlab olaveradi. Dastavgasi qilib beramiz. Dastavgasi ham bor. Toshkentgacha. 800 dan Toshkentgacha bor. Nechta olsa Toshkentgacha, bitta olsa ham qilib beramiz. Bittasini ham qilib beramiz. Qolganlarini kelishamiz. Gap yo'q, do'stlar. Bir dona olsa, o'zi kelib ko'rib tanlab olib kelsa, 50 ming, 60 ming, o'rtasi 150 ming, 200 ming ketib qolar. Kam bo'lmaydi. Chunki men bularni terib qo'yganman-da bir-bir ishni. Ha. Ich qancha raisdan qilaman, o'shani hisobini qilib aytib qo'yaman. Barakasini bersinglar. Do'stlar, hammaga nasib qilsin, muqarrilar. Mana ularni do'stlar 2800 dan bozorda bermaydi, muqarrilar. Ahamiyat berib qo'yinglar, bozorda bermaydi. Lekin optim yo'laman degan obunachingiz esa ayrini qilib beramiz. Telefon qilishaversin. Ma'lum bilan 3ta qaranglar. 4ta ana oradagi bilan, 5ta, 6ta, o ketayotgan bilan 7ta. Shuni aylanib chiqsa, 10ta, 15ta terib qo'yildi. 2ta bo'lsa, 25ta, 30ta olaman degan ham bo'ladi-da buning ichida baribir. Ha. 2700 dan vodiy bo'lib dastakasini tanlab olaveradi. 2700 dan vodiy bo'lib dastakasini. Joningiz sog' bo'lsin. Tanlab olaverasizlar do'stlar. 2700 dan tanlab olaverasizlar 30 ta. 25 ta deylik. 20 ta deng. Ha. Bo'lsa bir yo'li bo'lsin. 20 ta terib olaveradi. Gap yo'q. Do'stlar 20 ta tanlab olaverasizlar. Bag'ir dehqonchilik olib ketdi, zaqiq dehqon mana. Lekin dastakani vodiy bo'ylab qilib berilar ekan, Toshkentga olmay kelishilar ekan. Bu dehqonchilik degan, dehqon o'zi yashaydi-da, kelsa dehqonimizdan barakasini olishadi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, ana sizlarga optim joyi, mana sizlarga optim joyi. Endi qaranglar, hozir bulardan keyingi partiyalar ham borgan sari narxlar tushib-tushib boraveradi. Ularni ham olib chiqib bir qator narx-navosini sizlarga bir qator yoritib beramiz. Ularni ham o'ramizmi? Bo'ldi, olib kelamiz. Do'stlar, ko'rdilaringizmi bundan oldingi qo'chqorlarimiz ham. Hozir bular ikki tishmi? Bular oldi kechalarga o'tgan, to'qli qo'chqor. Do'stlar, oldi tish buzgan, lekin mana shu qo'chqorlarni ham damini beradigan qo'zilab oqqan ashi Qirg'izistonlik akamiz. Aka, joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Barakasini bersin. Aka biz o'zlari mana shu yerda o'rnatdik, barakasini qilaverasizlar. Endi bitta narsada sabrni. Kimgadir yoqarlarlar, kim atirgul shayda olsa, kimdir qo'zi boqaman deydi, kimdir ikki tish yo tish buzganini boqaman deydi. Mana endi do'stlar, har qilini olib kelib qo'ydi o'shaning uchun. Tish buzishganga, kelib qolgan qo'chqorlarni hamda tish buzganlarni boqaman deydiganlarga elitni variantlaridan o'zi yengisini tulab ketadiganlardan tish buzish. Qo'zi ekan hali, tish buzish niyati ham. Yana bor, bir dona albatta. Qora, kalla qora. O'ta go'zal. Ola pakki deb qo'yamiz bunaqasini, ola pakkisidan. Do'stlar, 75. Qani bunisi? Mana mashina tish buzganda. Bunisi do'stlar mana. 80 plus. 2 tish. 2 tish. Soni nechta bulardi? Albatta soni 24 bosh. Lekin sabridan bitta narsada ularda taroz hozirlarga qaraganda anaqa bo'lsa kerak. Yo, vazmi? Vazmiroq bo'lsa kerak. Chunki baribir hali aytib qo'yadi-yu, qo'rozvozlar gapida tulay baribir tulay deb qo'yadi-ku. Qanchaqa gap bor-da? Baribir 2 tish, 2 tishligini qiladi. Endi qarang. Oldin 65 kilo hisoblaysizmi? Aha.
Ha kichkinasini 50 kilo hisoblaysiz, obunachi. Tortib beraveramiz, ko'rsat, kilolarni ko'rsat beraveramiz. Hozirgilar bilan deyarli bir xil ekanda. Endi bularni yemga tashlasangiz, do'stlar, sirasi semiradigan bergan pulingizni cho'ntagingizga. 2-3 oy boqsa tayoq bo'ladi, tamashla. To'g'ri. Endi soni nechta? 24 bosh. Bo'ldi bering. 24 tasini bir joyga oldim, men o'zim boqaman. Nechib pulga berasan? Desa qanaqaga narx aytasiz? Ularni 32 dan qilib beramiz. Sizcha yoshini ham hurmat bilan o'zlatdingiz-ku, tulaydi deysiz. Siz tulaylik qo'yaryapsiz. Hozir undan qanaqa meni? 32 dan qilib beramiz. O'pdi meni. 3 million 200 ming so'mdan do'stlar hammasini bir joyga olganga. Mana qaranglar. Bu qaranglar do'stlar. Mana. Ha, ulardan ko'ringlarmi? Qaranglar. Barakasini bersin. Qani? Ha, gullari bu tomonda ekan. Jonivor, bu qaranglar. Barakasini bersin. Bo'lini yo'q aytib bering, 31 dan mana, ketdi. Xabaridimi? Bu qalar 30 narxlarda Qirg'izistondan qo'chqorlari. Bu bo'ldi mana. 30 narx bo'lsin. 3 milliondan O'zbekiston bo'lib dastlabga qilib beraman. Bo'ldi. Kelib telefon qilsa, ha sunnatiga yo'li bormi? Ketdan kirgan odam qo'yish ketmaydi, do'st. Jon. Qo'ya olish niyatda kelsa bo'ldi. Buqa, do'stlar. Uyni tulab olyapti. Ichida mana simjun bo'lib chiqyapti. Bu narsani ajratib bersam 2700 dan 4 ta ajratib beraman. O'zingiz chiqarib beraman. Bo'lib dastlabga qilib beraman. Gap yo'q. Ayo, 10 ta chiqarib beringiz, 2800 dan chiqarib beraman. Zo'rini chiqardi. Yo'q. Kichiroqlaridan 10 ta. Ha. 5 ta qo'shamiz, 4 ta 5 ta qo'shamiz. Gap yo'q. Kichkina tomondan tirlaymiz. Kattaroqdan bir 10 ta tanlab olsa, lekin ko'proq 300 mingdan qo'shilib qolinglar. 300 mingdan qo'shib qo'yinglar. 10 ta tanlab olsa 3 million 200 dan tanlab olaradi 10 tasini. Gap yo'q. Do'stlar, 3 million 200 mingdan 10 ta o'zlaringiz tanlab olar ekansizlar. Mana shu qo'shqoram yoqdi menga, aka. Sifat nihoyatda chiroyli. O'ta go'zal ekan. Mana shuni vaqtingizni ko'rsatinglar. Ko'p ko'zga ko'rinmaydi, qani mana tortsa mana oddiy narsa keyin ko'rinadi-ku. Mas qo'chqor yoqdi akalar menga, bu qarilarda dumlasi. Baldaga ko'k balda desa bo'ldi. Oddiy video qilib tashlab beraveramiz. Yurishdan yetib ber. Barakasini bersin. Eng qizig'iki, do'stlar, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar, kelishgan holatda. Sabriddinni masalan, tirichiligi mana shundan, qo'ydan, necha yildan beri mana shu qo'y bilan shug'ullanadi. Ana o'sha o'zlari optim olib keladi. Qirg'izistonlik akamiz ham o'zlari shetdi. Bemalol kelib o'zlarining qo'llarini siqib baraka qilsangiz ham bo'ladi. Endi bundan keyingi partiyalarimizda borganlari narxi yangilab ketaveradi. Qancha pul yangilanadi? 10 tasdan bo'lsa optimlar ketaveradi. Ketaveradi, ketaveradi. Gap. Tanlov olmasa bo'ldi. 130 tacha qo'zi bor. Ha, 130 ta qo'zi bormi yana? Yana. Ha, kelsa ish bitarkanda o'masan. Cho'ntagiga yarashasi bor. Gap. Do'stlar, kelaverasizlar, bemalol ikkol vaksinalari qilingan, boqqani tayyor. Uylaringga borib, qoralaringga qamaganlaringdan keyin bir hafta sinov bor. Qonnini qaranglar, jonivor chiqqanini, jonivor. Barakasini bersin. Endi bundan keyingi partiyalarni olib chiqib, sizlarga bir qator narxnovosini yoritib beramiz. Do'stlar, mana endi puli yengil so'raganlarga yunga olingan, boqqani tayyor qilingan ikkol vaksinalari qilingan bitta qilib aytganda qo'raga borib yemini berib boqadigan variantlardan sizlarga olib chiqib ko'rsatamiz. Bularimizni soni nechta sabridan? Nechta? 33 ta. 33 dona. Sirojiddin bilan baraka qilib Sirojiddin bilan video qilsa ham bo'laverar. Qayerda turib, to'g'ri bermasiz. Nechta? 34 degan. 34 dona. Hammasi qo'chqor. Bunga bir tekis qo'yiladi. Yoshligi qanaqa? Bular 5 oy 6 oylik bular ham. 5 oy 6 oylik. Asha ushlayotganlaringni bo'ynini bo'g'ib qo'ymanglar, qadrdonlar bo'g'ilib qolyapti qo'lda, muqarrilar dummasini. Kela. 75. 75 jonivor. Soni 34 boshlagan. 34 dona. Buni sariq olalarni adinaq ajratib qo'yganmiz. Qashqa sariq olalar. Ha, yana bir partiya bor, bundan keyin. Gap yo'q. Endi buni yemoq, ichmoq muqarrilar to'xtatdi. Zo'r, behijolat. Kela. Muqarrilar oxirdan kallasini ko'tarmayapti. Qo'y soni ko'p, lekin pardozini qilganmiz yo'q, junlarni qo'yib olganmiz. Toza artilgani yo'q. Yo'q, artilgani yo'q. Changi bilan. Changiga o't beramiz. Changini artmagan. Changiga o't beraveramiz. O'zini eshitib bildingizmi bularni? Mana 34 tasini bir joyga olganga. Bular 26 dan qilib bersak bo'laveradimi? 2 million 600 ming. 600 dan o't beraveramiz. Kami bor. Bir joyga olganga. Kelishadigan xonalari qanaqa? 2 yarim dan qilib beramiz obunachilaringizga. 2 million 500 dan. Yana kelishamizmi yo bo'lishimmi? Mana 2 million 450 mingdan O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz, bo'ldimi? 400 dan, hojaga. Ah, shunday deding, 2 million. Samarqandgacha dastavka. 2 million 400 dan. Samarqandgacha. Nechta olsa? 30 tasini, bitta yo'qmagan chiqarib olib. 4 ta yo'qmaganini chiqarib olib. Dastavka qilib beramiz. Kelishgan hojaga. Ha, bitta olsa ham dastavka qilib beramiz. Tanlab olish qanaqa bo'ladi? Sabridan yo tanlab bersiz. 2 million 600 dan o'zi kelib, tanlab olaveradi mana, shunaqa. Akalar, mana. Dastavkasini ham qilib beramiz.
Dastlabkasini ham qilib berasiz. Aka, 5 ta olsang 2 million 500 mingdan dastlabkasini o'zi qilib olgansin, tanlab olsin mana. 5 ta oladi. 5 ta 6 ta tanlab olasiz. 2 million 500 dan o'zi dastlabkasini. Dastlabkasini o'zi kirib olib ketaveradi. O'sha bo'lsa-chi? O'sha o'tib beramiz. O'tib beramiz. Davos o'tib beramiz. Telefon qilsa, aka, yo'lida qilib obunachilik rozi qilamiz, xudo bo'lsin. Barakasini bersin. Endi do'stlar, xudo xolasa sog'lomligi sog'lom. Ikkol vaksinalarni ham qilib qo'ygansiz, ular tayyor. Bo'lgan, bo'lgan. Paftori bo'lgan. Uchinchisini ko'zlar yonida qilib beramiz. Qarang, sifatini. Paftorini ko'zlarni yonida qilib beramiz. Joni sog' bo'lsin. Do'stlar, soni 34 dona. Kilolari necha oylik dedik? 5-6 oylik o'zlar. Kilolari ham 50 kilo, 45 kilo, 40 kilo atrofida. Bu Qirg'izistonda qatilniki? Bu ham Jalolobod qo'zlar. Qirg'iziston Jalolobod qo'zlari akalar. Yunga olingan boqqani tayyorlari. 2 million 500 ming so'mdan 30 tasini olinadi. Samarqandgacha dastlabki haqini olib beramiz. Qilib beriladi. To'tta yoqmaganini ham yana chiqarib olsangiz bo'laveradi. Telefon qilsana, xayr bo'ladi. Beramiz, xayr bo'ladi. Hech kim aytganini sotmaydi, to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi. Joni sog' bo'lsin. O'zingiz optim olib kelib, optim tarqatadigan odam qaray. 800 ta qo'y sotib olgan odam o't bermayman, sotmayotam bo'ladi. Keyin xabar qaytarmasi quruq qaytarmaymiz. Xudo xolasi. Sog' bo'lsin. Akalar, kelaverasizlar. Yunga olinmagan variantidan ayiqlaridan so'rasalaringiz, ayiqlar. Baba, haydinglar. Optim turib qolyapti joyda. So'rasalaringiz, mana pul yengil variantlaridan. Xudo xolasa, buni olapakka variantlari bor. Hozir o'sha olapakka variantlarini olib chiqamiz endi. Bo'ldi, bo'ldi. Sizlar mana endi hozirgi sabridan aytgan ko'k qo'chiq hamda Edilboy arashan variantlari. Qashqalar. Rangbarang. Ikki dona ko'ki ham bor. Tiyanshan variantlaridan ham bor ekan, qarang, dumbasi tagidan to'lib qolgan qo'zilarni. Endi bularimiz ham yem ko'rmagan akalar, yemga tashagani tayyorlari. Jullar olib yo'lda yurilgan, kelgandan keyin yunga olib, ikkol vaksinasi qilinib, O'zbekistonni ob-havosiga moslashtirib boqqani tayyor. Oborasizlar, boqasizlar. Ko'k qo'chqor so'raganlarga do'stlar, bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'rtta bor ekan. Mana shuni aytib qo'yaylik, mana shuni bitta chap to'roq, ko'z yo'q tushib qopti. Aybni aytib sotamiz endi. Bir tomoni zo'r lekin. Jonivor, ko'zga oq tushib qopti. Bir tomon ko'zga oq tushib qo'ying, lekin mana qo'zi gap bo'lishim kerak. Yevichini ikki qopti. Biroq ham sinab olish kerak, ochiq qo'zini. Hali ko'zi ko'r ekan, yalmaydi, ishmasin. Aybni aytib sotamiz. Bir oy yemoqchi bo'lgan. Ashni sinab olish kerak, yevichini. Endi qadirdon. Bularni qanaqa qilib berasiz narxini? Hozirgilar bilan bir xil ekan. Yosh oyligi, delik sifati, zoti. Bular sarada 100 mingdan qo'shib olaylikmi deb aytdim-da. Bo'ldi mana, o'shalar narga ketaveradi. Talash tortishma. Sariq sariqni qorani qoraga qilib qo'yganman xolos. O'tib berasin, o'sha deganingiz ham. Yo, telefon qilsa, o'tdim, yo'q, beraman. Telefon qilsa, qulog'i bitmagan emas. Nechta so'ramayapman. 5 qashqa o'zi qo'ygan. Soni bir dedi-ki, o'shinga o'xshab ketadigan rangi, akalar qaralar. 22 degan qo'lsan. Qora bag'o qo'ladi, xuddi o'shnaqasi. 2400 dan Toshkentgacha dastlabkasi bor buni ham. 22 boshlagan. Qarang, yotib olishini qaranglar. Charchaga chiqqan yo'q jonivorlar. 2 million 400 ming so'mdan hammasini bir joyga olganga sabridan do'stim. Telefon qilsa xayriba o'tib beraman. Yana o'tib beraman deyaptilar. Telefon qilaveringlar akalar. Xudo xolasa bunaqa qo'zilarimiz endi bilmayman, yana keladimi, kelmaydimi? Chunki o'zi yo'llar ham yopildi, narxlar ham ko'tarilib ketdi. Lekin o'sha eski qo'zilarga narxda o'sha narx. O'sha narxda berdilar. Kammi men. Barakasini bersin. Endi hozir bitta yana ola qo'yimiz bor. Qo'shnimizni qo'y. Xola xizmat sotib berdi. Xola sotib, dekan. Ha, dekan, dekan o'zidan. Lekin qo'llar o'zim yo'q, qo'llar yaxshi qo'llar ekan. Mana do'stlar, enasi necha yashardi? Yor qolib chiqing Hasanaga. Qo'yishni ham bilmaydilar o'zlari. Qani enasi ham nihoyat go'zal ekan. Ena bola beraver. Inshaalloh. Mana uni bu bolasi. Qani tishini ko'ring, ikkita. Endi ikki tish yo'q. Endi chiqaryapti. Inshaalloh do'stlar. Zotga olaman deganlar. Endi ikki tishga o'tib hali to'ldirgan ham yo'q. Dummasini tikligiga ahamiyat beringlar, orqa oyog'ini kengligiga mun qaranglar do'stlar. Tekiz narsa ekan uni. Mashallah. Ko'sta emas. Narxini aytinglarmi obunachilaringizga? Garbanozga ham aytib qo'yinglar. Narxini o'zlari. Mashina nimasiga qulog'i bor 22 bo'lgandanmi? Osha, mana. O'sha o'zi 2000 bo'ladi, ojaki. 95 salkam. Mana. Bo'yni ham bir qarcha ekan, qarang. 1 metrdan uzun ekan, uzunligi. Enasini ko'ribdi-ku. Enasini ham bo'lmoq. Jonovor. Bu enasi akalar. 90. Jonovor. Uzunligi 90. Bitta atramiz. 95 ekan. 90 plus 90 plus. Aka dehqonchilik gap. Bu qarang. Belgisi bor. Bu qarang. Nikki. Buni narxini o'zlariga ayta, o'zi ayting desam, palon pul deb o'ylaydi. Mayda, yo'lda qilib. Ha. Buni 500 dollar yotib beraman. Ha. Menga telefon qilib yuborsa, men o'zim sotaman-da. 800 qo'yaylikmi deyapti o'zlar. Yamnadi men dedim. Buni 1000 qo'yaman deyapti o'zlar.
$700 ya O'zbekiston oyli dastavgasini qilib beramiz. $700 ya. Chunki hadi boqqaniga nima qilsa, qimmat narxini qimmat deb aytdi. Men o'zi dollar qilib beraman obunachilaringizga. Hozir endi 2 ta qilasan dollar o'shuncha. Do'stlarga rostdan aytgan narxlar, yaki? Barakasini ber. 500 yot beramiz, ammo bo'ladigan narxi 700. Aka, bu insonga ham telefon qilmanglar, bunga ham telefon qilmanglar. Mana mashin bolaga telefon qilinglar, eng arzoni shu. 500 ga 700, 1100 ga beramiz. Ana bo'lsa, yana $100 tushdi. Depa qarab turibdi hozir. Yana $100 tushdi. O'zim qilib beraman ekan yana. Joni sog'. Xo'p, men qo'shqon o'zim qo'yib olaylar-da. Ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Do'stlar, orqa yo'qlar keng. O'ta go'zal narsa ekan, jonivorlar. Nihoyat yuvoshlik yuvosh qo'chqorni ham. Telefon qilaverasizlar, akalar, dastavchasi bor. Bu yana stakan tuyoq, akalar, tuyog'iga rahmatlaringlar, bir joyda yig'ilib boqilgan. Tinglarlar o'tgan. Yana nomingizni ham aytib ko'ring, yana foydalanib ishmasin. O'zingiz ham telefon qo'shing. Nomingizni aytib o'ring. 512-1918. Bo'ldi. Ash nomer o'zingiz nomer. Yana foydalanib deb o'ylanishmasin, aka. Niyat yozishmasin, yana o'z narxi bo'lsa. Jonovorlar. Balakasini bersin. Do'stlar, bu qo'chqonlarimiz, hozir qo'zilarimiz, sabrining manzili Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devo tekstilni oldida. Kelaverasizlar do'stlar. 24 soat javob berishadi, 25 soat ishlashadi. Kelishsa, sevetlar va kelishlar kelgan. Telefon. Telefon. 12da kelib 2:30 ketishdi. Do'stlar, kelaverasizlar, svet bor, lekin tok yo'q. Borini aytish kerak-da, tok yo'q-da hozir, o'chig'imi svet. O'shini aytish kerak-da. Kechqurun yonadi. Xudo xolasa, sizlar kelishsangizga yonib qoladi. Akalar, bizda endi vodiyda shu, qish kelyapti degani svetdan umid uzyapmiz. Gaz ham momo bo'lyapti-ku hojaga. Ya bizda gaz bor. Yo, hali dastavkaga. Ha, dastavkaga. Propan metallar. Shu cho'zilib olyapti, Toshkentni qo'ygan, o'shuncha. Aqlingizni aytib o'tketaylik. Gap yo'q. Do'stlar, kelaverasizlar. Asosiysi 25 soat uyingizga yetkazib berishadi. Kelishda ham hojati yo'q. Onlayn ham ish bitaveradi.